Siyosiy partiyalarning saylovoldi targ'ibotlari nomzodlarning xalq bilan uchrashuvlari davom etmoqda. O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi Farg'ona viloyat kengashi tomonidan Qo'shtepa tumanida tashkil etilgan nomzodlarning saylovchilar bilan uchrashuvida partiyaning saylovoldi dasturidagi takliflar bayon etildi. Korxonalarda mehnat qilayotgan ishchi xizmatchilar, kommunal xizmatlar, pensiya va nafaqalar bo'yicha o'z fikrlarini bildirarkan, partiya saylovoldi dasturidagi asosiy maqsadlar xalqning turmush sharoitini yaxshilashga qaratilganligi nomzodlar tomonidan e'tirof etildi. Aholi turmush farovonligini oshirish, ayollar bandligini ta'minlash borasidagi fikrlar aytildi. Uchrashuvlarda ko'p yaxshi masala ko'tarilgan, xalqqa foydali ijtimoiy masala ayniqsa. Menga ko'proq yoqqani shu oliy ta'lim muassasasiga kirganda kontrakt to'lovlarini shu 3 yil davomida ko'tarilmasligi masalasi yoqdi, chunki sababi ko'pchilik ota-onalar farzandlari o'qishga kirganda kontrakt bo'lsa ham o'qitishga harakat qilishadi. Shunda qiyinchilik yuzaga kelib qoladi. Agar bu saylovoldi o'sha dasturda kiritilgan mana shu kontrakt masalasini oshirmaslik amalga oshib qolsa, ko'p yoshlarimiz shu o'qishga harakat qilgan o'quvchilarimiz deymizmi, ularga imtiyoz bo'ladi, foydali bo'ladi va albatta ota-onalar bunda kontrakt to'lovini to'lashda qiyinchiliklarga duch kelishmaydi. Barcha imkoniyat yoshlar qo'lida, shu yoshlarimizni bilimli, salohiyatli qilishda bu saylovoldi dasturidagi mana shu yo'nalishi ko'proq ahamiyatga ega deb o'ylayman. Saylovoldi targ'ibot uchrashuvlarida ishtirok etgan yurtdoshlarimiz o'zlari tanlagan partiya va uning nomzodlariga ovoz beradilar. Har bir harakat natija topishi va samara berishi bilan ahamiyatli ekan, ko'zlangan maqsadlar odamlar roziligini topish yo'lidagi mustahkam qadam bo'ladi. O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi dasturlaridagi muddaolar ham aynan xalqchil islohotlarni ko'zda tutganligi bilan ahamiyatlidir.